Yaqinlarimdan ham oldi. Bemalol endi kelaverasizlar. Shunaqa zo'r paltolar olib kelganmiz. Bu bozorni bilasizlarmi? Qaysi bozorligini? Chilonzor savdo kompleksi. Atron Mosbey bozor bo'ladi. Eng samimiy, eng arzon bozor shu bozor bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Bu yerda mana har doimgidek xarid, mana ertalabdan hammani savdosi bor. Behisob shukur. Kelaverasizlar. Mana bozorimizni sekin tog'larimizni mana kirib kelyapmiz. Bu yoqda ro'mollar ham bor, ro'mollar olsalar bo'ladi. 35 000dan ro'mollar bor. Mana kelaverasizlar, qaranglar. Bozorimizni eng mana hamma ozodalikda, hamma avjida. Mana kelaverasizlar. Zontiklar bor deysizmi, shapkalar bor deysizmi, ochkilar, hamma narsa bor. Shu o'zbek bozor. Bemalol kelamiz. Mana bemalol kelaverasizlar.